Kur'an zavodda o'zidan bu nima Allohni badar ekanmiz-a, tog'a. Eng samizlarni Dilni tashvish ezmoqda yana Duo qilib tursangiz yora Yashagim kelmoqda ona Dard bormoqda jonimni o'rta Ali erta bugun ko'rgan insonlar xat kelinglarni kelasi mumkin. Ba'zan ham gaplashib o'tamiz, qo'yilib ketamiz. Yashagim kelmoqda ona. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli jigarlarim, sog'misizlar, salomatmisizlar, charchamasdan kommentariyalar ham rasa bo'layotgan ekan. Ismoiljon nima sumalakka ham bormayapsiz, aralashmay qo'ydingiz, Oxunov komandasidan ketdingizmi degan gaplar ham bo'lib ketdi. Endi hozirgi vaziyat bizda shunaqaroq, shuning uchun hozir keldik. Bir kirib ham chiqdim, xudo xolasa. Endi sizlarga ozgina shu video qilib beraylik dedik, xudo xolasa. Jamoa aka, mana Umidjon aka ham doimgidek bizga yordam berib, mana videolarga olib turishibdi. Xudo xolasa men yolg'iz kelmadim, onam bilan kelib, shu Qunzona bilan ko'rishtirib, mana Botirjon ukam ham kelgan. Maşetta, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Maqsadlarda gapirmaganingiz ancha bo'ldi. Shuni ayting. Qadirdonlar, qalaysizlar? Maydonga kelyapsizlar? Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Yaxshi ko'ribsizlarmi? Shu to'r yetim bolalarda ko'rishganimizcha, obunachilar bilan endi ko'rishyapsiz. Ha-shu. Maydonga kelyapsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, obunachilar. Kasalmisiz? Jon shomollab qo'yganman. Yo'q, Farg'onaga bo'ldi. Sanatoriyasiz, sanatoriyamiz bor. Klinika, tez klinikamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bor hammasi. Kasalmisiz? Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Hammasi. Tuzimisizlar? Yaxshi, ancha, xudoga shukr. Kecha bormoqchi edik, bag'da bo'lib qolib, ustoz ham bo'shamay qoldilar. Ha, yo'q, bizning bosh. Xudo xolasa, sumalakdan olib inshaalloh niyat bor. Xudo xolasa, shuna. Xudo xolasa. Umidjon aka, Jahongir, Anvarjonlar bo'lib borishibdi. Rahmat hammasiga. Biz endi bag'da bo'lib qoldik, bag'. Yo, sizlar markazda duo qilib tursalar ham bo'ldi. Hammadan duo oldik, xudo xolasa. Rahmat sizlarga. Guruhlarda ham aytyapmiz, guruhimizda ham aytyapmiz. Xudo xolasa duo oldik. Lekin siz mana endi komandada yolg'iz o'zingizmi, o'zingiz? Mardon aka. Ha? Mardon ayol ham bor. Ha, mas'ul bo'lib shogirdim. Ha, bo'ldi. Shunchalik uyushtirib, mana bemorlarga ham, mana qanaqa xursandchilik sumalaklar. Bu endi oson ish emas. Shunchalik siz bosh tortib, bo'lmagan shuncha eshiklarni qayta-qayta shipiribsiz. Alloh rozi bo'lsin sizga ham. Aka, shuni ezladim. Ay, u kechagi ishtirok ertalab kuni ko'rmadingiz? Ertalab ham bo'ldi. Ertalab ham. Bitta joyga borib kelaman dedi, ketdi. Endi eshikni ochganimiz bilan ani band. Yana aytadiki, sizdan suv ham qo'ypayman dedi, bank ustidan dedi. Qozon o'choqqa ketgandanmi? Ha, rost o'tin choptirdik. Ajab bo'lsin dedi. Nimaga? Bir endi biz sumalay bo'layotgan joyda ham bizni obunachilar bir ko'rsatib qo'ysak, ha? Yuringlar, yuringlar, ketdik. Endi mehmon rasa ko'pagan, xudo xolasa. Ko'rganimiz yo'q. Assalomu alaykum, aka, darsiz oldin ko'rishib olaylik. Hozirgi kunimizda tarjima jigarim bo'lmasiz. Rahmat aka. Men sizni sizlarni videoda bir kunda 3 mahal, 4 mahal ko'ryapman. Ancha xol qilishgan qilmoq. Rahmat aka. Xudo xolasa yangi loyiha ustida ketyapmiz. Sumalakda o'tkazganimizdan keyin Ramazon oyida katta proyekt guruhimizda, ya'ni Anvarjonxon Telegram guruhimizda Qur'on kitoblari uchun ehson yig'ib, ro'zador insonlarga, Qur'onga muhtoj insonlarga, ya'ni namoz kitoblarga, Qur'on kitoblariga muhtoj insonlarga bitta-bitta tarqatib chiqamiz. Hozir ishonasizmi, 5 ta 6 ta bo'lib ketdi. Najiyana yo'ldan ham kelyotgan surprizlar. Qur'on kitob, ha, xudo xolasa biz 3 ta olib kelganmiz. Ashuni bittasini men ham beraman. Xudo xolasa, ashu ana. Ashu Qur'on zavodda o'zidan bu nima deydi? Allohning badarkasida sovg'asi. To'g'rimi? Ashindan bitta biz ham qo'shamiz. Xudo xolasa, shunaqa qolaverasizlarmi? Ha, i keyin biz ham sizga beraylik. Andijonda o'lgan bobodor Ramazonga chiqib qolsa, yetim qizlar chiqib qolyapti. Hali ilm olyapman, diniy ta'lim olayotganlar o'qiman degan qolyapti-da. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa. Zo'r narsa qilibsiz.
Daholasa inşallah. Uyda arab xurmoni olib qo'yganmiz, tayyor qilib. Hali namozga chiqsanglar, sizlar endi namozga chiqasizlar, tarobalarga chiqasizlar. 1 kilo 1 kilo qilib hammalarga solib beramiz. Hali tarobada ham, shom namozida ham faqat beraverasiz. Og'iz ochishiga. Og'iz ochishiga. O'tgan yili suv tarqatganda bu yil xurmo tarqatamiz. Shunda katta bir ekranda. Kitob bir o'ylasin lekin. Yaxshi. O'tib ketganimizdan keyin ham o'qituvchilar boraveradi. Qancha o'qiyapsiz? Qancha o'qigan sari savobi tez bo'ladi. Endi ichkariga kirib, qani yurib bo'lmasin, sumalayni ko'rsatamiz, ko'ramiz sumalayni. Sumalayni olib kirib, Endi nari kanallarda gapirgan bo'lsangiz kerak. Biz so'rashganmiz hammasi bilan. Ha, endi yanam yaxshimi? Zo'r. Ha? Yaxshi. Salomlashmaysizmi maqsad sarno bunachilar bilan? Ey, shunaqa. Assalomu alaykum, omonatlar, yaxshimisizlar. Mana buyurdi xudo xolosa qimizdan ko'rgan yili buyurib o'lgan. Ha. O'ynab kulib mana. Baynaqa nuroniy bir yosh katta enalarimiz umr uzoq bo'lsin. Shu bahona to'planib, ha? Tikkalar. Enam yaxshimi? Zo'r. Rasa ko'pchilik so'rayapti, enam yaxshi degan. Hozirgi kunda qanday yashayapti? Kim qarayapti menga? Nevaralar. Nevaralar. Hurmatli jigarlar, nimaga bormayapsizlar dedi. Endi qo'ldan kelgancha xalq ham biz ham hammamiz qo'limizdan kelgancha yordamni qildik. Mana endi mana kechiroq bo'lsa ham Yodgor akamning farzandlari o'sha yerga keldi. Enaga qaraydigan odam bor. Endi xudo xolsa biz yordamimizga muhtoj emas. To'y qilsa, misol, chaqirsa boramiz, xudo xolsa. Enamga ayting, g'oyibona bo'lsa ham bir yuragidan shu obunachilar, endi hammasi hissa qo'shgan. Hammani duo qilsin. Ismoiljon ham salom aytib o'rdiding. Bo'ldimi? Ha, aytib qo'ying. Endi qadirdon bo'lib qolganda bular. Mana Boburjon hoji ham shetdi. Assalomu alaykum, yaxshi islomonmisizlar, tuzingmisizlar? Maqsad sarimi bu? Maqsad sari. Maqsad sari, maqsadingizga yetib yuraveringlar. Akamizni ko'rmaganimizga pisa bo'ldi, mana aka. Tojikistonga ketishdan oldin, birinchi ketishimizdan oldin ko'rishganimizcha. Lekin hamma komandadagilarga rahmat, borib xabar olishyapti, telefon qilib so'rashib turibdi. Xudo xolasa, shunaqa yozishyapti-da.
Siz Oxunov komandasidan ketib qoldingizmi? Hech yerda ko'rinmayapsiz. Yo'q, Oxunov komandasidan ketganmiz, yo'q. Doim birgamiz, xudo xolosa. Shuncha duo qilib turinglar. Mana enam ketdi, hammani boshqarib. Mana shu enamiz bor ekan. Biz kelyapmiz. Mana shu enalarimiz bo'lsa, yana yillarga uzoq yillar ha yana. Sumalalarni qilib, ha, duolarni qilib yuraveringlar. Nima dedingiz? Hammamiz tinch bo'ling. Amin. Kasallarga shifo bersin. Amin. Hammalarimiz to'ylar qiling, topganimiz yaxshilik kunlarga bersin. Alloh xolos. Siz charchamang. Ha. Kayfiyatingizni hech qachon tushirmang, xudo xolos. Endi navbatdan bo'lsa xorob turamiz. Bu hali jiddiy uzilish bo'lib qoldi. Diqqat bo'lmaysiz, ha, yana? Ha? Mayli. Bu enam bitta tomoni biz ilingan joy bor, Anjanlik. Anjandamiz, to'g'rimi? Ha, ana. Lekin Yozyovonda yashasa ham, lekin tug'ilib o'sgan joyi Anjan. Ancha qon tortib turadi, xudo xolosa, ha? Ha. Charchamayapsizmi? Yo'q. Bo'ldi, biz ketamiz, xudo xolosa. Xursandman. Xursand. Men to'lib odam keldi. Ha, odam bor joyga odam keldi. Ha. Xudo xolosa, uzoq yillar kelib yuraylik, duoingizni olaylik. Nima dedinglar bu narsalar? Sizlarni bugun enam har videolarda mana duo qilyapti. Xudo xolosa, ashu duolar hammalaringga. Mana shu yerda enam duo qilayotgan paytda sizlar qo'llaringni ochasizlarmi? Ashu bilasizlar Xudo xolosa. Endi hozir tashqari chiqamiz. Tugadimi? Tugadi. Yo, boshqasini. Biz uchun ham yeb qo'yamiz. Qo'rqmasin. Ha, stolga kirgizmaydi, bormisiz?
Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar yaxshilar? Boringlarga shu kishilar ko'rinib turinglar. Sumalak bo'lyapti mana bugun kelmaysizlar ham bu. Mana hozir bizning proyektimiz qancha shu proyektimizdagi insonlar kelgan. Sizlar yo'qsizlar, sizlarni kutyapmiz. Hali erta, videoni ko'rib turgan insonlar shat kiyinlarda kelinglar Sumalakka. Mazza qilib gaplashib o'tiramiz. Boringlarga shukr. Qanjalaringiz sog'. Ya sidini o'rnatyapti.